Assalomu alaykum, hurmatli choynakning qopqog'ining muxlislari. Flying Spirit of Ecstasy yoki ekstaz ruhi deb ataladigan statuetkani hammangiz taniysizlar. Bu statuetka Rolls-Royce avtomobilining emblemasi va biz sizlar bilan Avtoritet Tuning Detailing studiyasidamiz. To'g'risini aytsam, ko'chadan o'tib ketayotgan joyimda mana bu vitrinadan avtomobil ichkarida turganini ko'rib, yarim kechada shu yoqqa taqillatib kirib keldim. Soat 1 bo'yotda adashmasam kechasi. Ko'rishingiz mumkin. 2014-yilda ishlab chiqarilgan Rolls-Royce Ghost, luks segmentiga mansub avtomobilni menimcha ko'chada ko'rib, "Vau, Rolls-Royce" demaydigan odam o'zi bo'lmasa kerak. Uni rulida yoki mana ikkinchi qatorida o'tirishi, teskari ochiladigan eshiklardan kirib, ikkinchi qatorda o'tirib maza qilish xolamaydigan odam bo'lmasa kerak. Anchadan beri sizlarga Rolls-Royce, haqiqiy Rolls-Royce ko'rsataman deb orzu qilib yurardim. Orzuim ushlanadigan kun aynan bugun ekan. Nima uchun sразу salondan boshlading gapni deysizlarmi? Chunki Rolls-Royce'da eng shikarli joy bu salon deb hisoblayman. Rolls-Royce tashqi ko'rinishi va qaysi modelligini farqi yo'q. Salonda o'tirgan odam o'zini Rolls-Royce'da o'tirganini darrov sezadi. Albatta, sizlarga taqdim etishdan oldin ochib ko'rganman salonni va menga eng yoqqan element mana bu. Ko'zgulani sozlaydigan joystick bo'ldi. Yaqinroq borib ko'rsataman. Ko'rasizlar, sizlarga ham yoqib qoladi. Bunaqa joystick menimcha boshqa mashinada yo'q. Hayratdan nafas olishim hech to'sila, lekin avtomobil umuman o'zgacha. Xo'p, salonga sayohatimizni yana davom ettiramiz. Lekin hozir eksteriyerni ko'rsatishim kerak. Eshiklarda prisoska albatta. 2014-yil bo'lishiga qaramasdan avtomobilda hamma funksiyalar bugungi kunda qolgan avtomobillarda yo'q funksiyalar ham bor. 2014-yilni ko'rayotganingizda 360 graduslik kamera, panorama tom, panorama bo'lmasa ham juda katta luk. Dvoynoy pokraska, ya'ni ikki xil kombinirovanniy rangdagi avtomobil. Ghost o'zi luks sedan va buni hamma nuqtadan, orqadan qaraysizlarmi, oldindan qaraysizlarmi, bittada bilish qiyin emas. Tashqi ko'rinishi shundoq ko'rsatishim ham mumkin, gapirishim ham mumkin, lekin ta'riflashga baribir til ojiz. 21 duym radiusga ega bo'lgan disklar, xabaringiz bor hammanglar, mana bu narsa. Zaglushka hech qachon Rolls-Royce yozuvi o'g'irilib ketmaydi. Doimo xuddi shunday holatda turadi. Avtomobil qanaqa tezlik bilan harakatlanishidan qat'iy nazar. Avtomobil yaxshigina tezlik bilan harakatlanadi. Nega deysizlarmi? Hozir ochib ko'rsataman. Chunki bu yerda ozmuncha quvvat beradigan dvigatel bor. Tankki dvigatel bor, V12. 6.6 litrli, 12 ta silindrli, 2 ta turbinali, 560 yoki 570 ot kuch quvvatini beruvchi va 780 Nm kruchashish moment beruvchi dvigatel bor bo'ldi. Nafasim qaytib ketyapti hayajondan. Har kuni ham Rolls-Royce ga yaqinlashib, uni kapotini ochib, boshqa qilib video olish imkoni yo'q. Mani to'g'ri tushunasizlardan umiddaman. Avtomobil kapoti tegi kirligiga sabab bor. Avtomobil endi kirib keldi detailingga. Demak, bugun tozalanadi, polirovka qilinadi, salon himchistka bo'ladi. Akkuratni yopamiz. Bir nima qilaman, bir nima qilmaslik uchun. Va yengidek bo'lib chiqib ketadi. U paytgacha avtomobilni men ushlay olamanmi, yo'qmi? Imkon bo'ladimi, yo'qmi dedim-da, aynan hozir yarim tunda bo'lsa ham sizlar uchun video olaman. Salonga qaytamiz. Chunki boy aytganimdek, eng qiziq joy albatta qat salon, eng luks joy ham salon. Oppa. Rolls-Royce yozuvi 2 ta R 4 ta podgolovnikda bor, ko'rib turibsizlar. Tommi ham bitta ko'ringlar. O'ziga yarasha. Juda chiroyli. Xo'p. Oldi qatordan ko'rinishni ko'rishingiz mumkin. Markaziy konsol. Agar iloji bo'lsa hozir ruxsat so'raymiz-da. Mana bu narsa aylanadi 100%. Mashina ochib ko'rsataman hozir. Yoki storiesga olib qo'ymasizlar uchun. Lekin markaziy konsol minimal, minimal va luks ko'rinib turibdi. Haqiqiy angliski aristokratik avtomobil. Ortiqcha narsaning o'zi yo'q. Rul bo'lsa alohida san'at asari. Menimcha bunaqa rulni boshqarish
o'zimas, umuman boshqacha hissiyotlar, emotsiyalar bersa kerak. Приборный панельчи. Ortiqcha hech narsa yo'q. Shu bilan bir vaqtda o'zida shunaqangi chiroyli narsa, men tasavvurimga ham sig'dira olmayman. Bunaqa avtomobil shahar ko'chalarini kezish qanchalik odam kayf qiladi bu narsadan. Buni faqat gadaj qilish mumkin va vaqti kelganda haydab ko'rib bilish mumkin. Inshaalloh nasib qilsin. Balki bir kunmas bir kun haydab ko'rarmiz. Nima qilamiz? Eshiklarda prisoska borligini yana bir marta sizlarga aytib o'taman. Bagajnikimiz bu yerdan ochiladi. Bagajnik ichini ko'rsatishim shart emas sizlarga. Lekin blokirovka ham bor, yopish uchun knopka ham bor. Marhamat. Yana bitta orqadan ko'rinish va albatta oldi tarafdan eksteriyeri hozir ko'rsataman. I menimcha o'ylaymanki yetadi. Hurmatda ham chek-chegarasi bor. Shunchalik izzat qilib yo'dimasdan avtomobilni syomka qilishga ruxsat berishdi. Shunisiga ham kattakon rahmat. Так. Kapotni bosish kerakmi yoki tashlash kerakmi? Kapotni bosamiz, chunki finalni vitsilarga doimgidek odatga ko'ra ko'rsatmasam bo'lmaydi. Avtoritet tuningga minnatdorchilik bildiramiz. Shunaqa avtomobilni syomka qilish imkonini bizga berishgani uchun ko'rasizlar, hayajonda ahvolim qanaqa. Nafas hali ham qaytib ketyapti. Ну, Royce, bu Royce. Так что, e'tiboringiz uchun, ketkizgan vaqtingiz uchun, bosgan likeingiz uchun, qoldirgan kommentariyingiz uchun kattakon rahmat. O'ylaymanki, bunaqa avtomobillarni lyuks segmentdagi sedanlarni va SUV'larni bu birinchisi va oxirgisi emas. Так что, kutib qolinglar, choyni qopqog'ida doimgidek sizlar uchun eksklyuziv ko'proq va ko'proq bo'laveradi. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat.